Assalomu alaykum aka-ukalar. Mana shu rumin xo'rozi sotiladi mana. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana dumlari uzun, mana tozasidan mana. Juda chiroyli bo'ladi. Mana. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nomerimiz 99 517 59 15. Juda chiroyli. Makyonidan hozircha yo'q. Naridan bor. Nari kerak bo'lsa mana chiroyiga boqaman desanglar mana. Hozir 6 oylik bo'lgan. Mana 6 oyligida mana shu holatga kelgan mana. Nihoyatda tiniq, tilla qo'ng'iz rang. Mana. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar.